uy sharoitida oddiy salfetkaga solib ko'ramiz demak qoyilish jarayoni biroz quyuqlik bilan quyuqlik bilan solinish kerak aslida shunday bo'lishi kerak aslida shunday bo'lishi kerak organik ko'rsatkichni saqlab qolgan holda quruq modda miqdorini oshirish uchun kraxmal ham qo'shiladi agar kraxmal bor bo'lsa bu nami qochadida va salfetkamiz tagi nam holatga tushib qoladi quruq bo'lmaydi nam o'tkazadi hozir mana hech qanaqa nam holat deyarli yo'q orqa tomoni mana quruq namlik o'tmagan bir qavatli salfetkada ham qilish kerak mana o'zi oddiy salfetkada agar kraxmal bor bo'lsa bu namligi sekin asta o'tgan bo'lar edi bundan tashqari buni tarelkaga solib aylantirib ko'rganingizda ham mana o'sha dirildoq holatdagisi yoyilib ketmasligi kerak o'sha holatda turishi kerak